Assalomu alaykum azizlar, siz Farruxxon TV kanalini tomosha qilyapsiz. Siz bilan Kamina Farruxxon Eshboyev. Kanalimizning ilk dasturlarining birinchi mehmoni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Elardog'idagi san'atkor, elning suyukli xonandasi, Xorazm o'g'lani Og'abek Sobirov bilan bugungi dasturimiz mehmoni. Assalomu alaykum Og'abek. Assalomu alaykum. Endi albatta tarixsiz kelajak bo'lmaydi dedi. Sizning ozgina tarixingiz haqida, ya'ni bu san'atga kirib kelishingiz tarixi va qanday qiziqishlar bo'lgan, oldin haqiqatdan san'atga qiziqqanmisiz, shu haqida biroz to'xtalib o'tsangiz. Shu yoshligimizdan bizani san'atkor muhitida, san'atni yaxshi ko'radigan oilada o'sganmiz, tug'ilganmiz. Shu otamiz, Alloh rahmat qilsin, ustoz Komilja Atoniyozovni, büyük ustozimiz Komilja Atoniyozovni juda ashaddiy muxlislari bo'lganlar. O'sha muxlislik shu darajaga bordiki, uyda qo'shiq aytilmaydigan, qo'shiq juda bo'lmasa bir hirgoya qilinmaydigan bir muhitni o'zi bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Mana shunaqa desam to'g'ri bo'ladi. Har bir ikkita dadamizni o'rtoqlari kelsa ham o'sha Komiljon otaning qo'shiqlari yangilaydigan, bizni yosh paytimizda shu shunaqa muhitda o'sganmiz. Ana undan keyin katta akamiz Maqsudbek akamiz bilan manda bir ozgina shu san'atga bo'lgan qiziqishni ilg'ab, balki sezib, balki shu narsani bir oldindan biladigan bir xislatlari bo'lganligi tufaylimi mana shu san bu yoqqa kelgin, mana shu deb qo'limga hali qashqari bobni berib, qani bir chalib ko'rchi, ovozingni bir eshitib ko'raylikchi. Mana uyda haligi fortepiano musiqa asboblari ham bo'lgan, teshkiri haligi qilib, chunki o'zi san'atkor bo'lmasa ham akam juda ham o'sha san'atni juda shinavandasi bo'lgan, sevadigan inson bo'lgan kishi. Rahmatlik Ortiq aka Otajonovni, ustozimiz Ortiq aka Otajonovni juda yaxshi ko'rganlar va mana shu yo'nalishga yo'naltirib yuborganlar. Keyinchalik bilan endi ungacha bo'lgan hali qandaydir jarayonlardan keyin pog'ona bilan. Shu endi keyin musiqa maktabiga olib borganlar qo'limdan ushlab, bu 82 yil, yanglishmasam 82 yil, 10 yosh paytimda. O'shandan manda juda ham bir kuchli haligi havas, ishtiyoq boshlanib ketgan san'atga bo'lgan. Keyin musiqa maktabda o'sha paytlarda qo'shiq aytishni, hirgoya qilib qo'shiq aytishni boshlaganman qashqari bobda. Keyinchalik musiqa kollejiga kirganmiz, Matyus Suqaratov nomidagi. Keyin o'sha paytlarda Sohili Navo degan ansambl bo'lardi, Urganch yog'moy kombinati qoshidagi. O'sha yerda ishlab, o'sha yerda Mustam aka degan bir ajoyib ustoz san'atkorimiz bor, shu ustozimizdan ham ko'p haligi san'at sirlarini o'rgandim. Musiqa maktabidan boshlab aytadigan bo'lsam, Sultonboy aka Sobirov degan juda ham bir ajoyib inson bor edilar, Alloh rahmat qilsin. U kishidan ko'p san'at sirlarini, notalarini, qashqari bobni chalishni o'sha insondan o'rgandimda. Sekin musiqa kollejiga o'tgandan keyin Bobojon Safoyev degan ustozimiz bor edi, u kishi yanada o'sha qashqari bobni yanada bir takomillashtirishimga yordam berdi va turtki bo'ldi desam to'g'rirog'i, menga ustozlik qilib shuni o'rgatdi. Shu borada endi mana o'zim akam, ustozim shu Maqsud akam ko'p narsalarni o'rganib oldim, ko'p narsalarni o'rgatdi. Shu pog'onaga yetib kelishingizgacha asosan sababchi bo'lgan inson shu bo'ladi.
Albatta. Albatta. Albatta siz Xorazm san'atini davomchilari hisoblanasiz va eng yuqori o'rinlarda yetarlicha o'zingizga bilimingiz, tajribangiz bor. Hozirda san'at sohasi ham yani karvonsaroy bo'lib qoldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki juda ham san'atkorlar ko'payib ketdi. San'atga kirib ketganlar odamlar juda ham ko'p bo'ldi. Bitta qo'shiq chiqaryapti, klip chiqaryapti, televideniyada aylantiryapti. Ularga qanday maslahatlar berasiz? Ularga qanday fikrlar berasiz? Ya'ni doimiy qo'shiqlari yashash uchun doimiy o'sha san'at sohasida qolishligi uchun, o'z o'rnini topishligi uchun. Avvalambor çünkü hali bu maslahat olish kerak chunki. To'ppa to'g'ri. Chunki hali bu bunga bir yetarlicha bir nima deydi? Bir amal qilinayotgani yo'q-da. Bunga Xudo xolasa endi davlatimiz tomonidan qilinayapti choralar, hamma narsa qilinayapti, lekin o'zlari o'sha siz aytayotgan, siz nazarda tutayotgan ba'zi yoshlar bunga amal qilmayapti. Endi birinchi agar o'sha qo'shiqlar yaratgan qo'shiqlari o'zi birinchi agar eng avvalo san'atkor, yaxshi san'atkor bo'lishni xohlagan yoshlarimiz mana shu to'g'ri aytaman, mana eng zo'r mana ustozlarimizdan o'ziga bir ustoz. Eng zo'r deganda har tomonlama mukammal bilimli professional darajadagi ustozlarga shu qo'l berib shularning etagidan ushlasa, mahkam ushlasa, xudo xolasa undan bir narsa chiqadi. Qolaversa o'sha ustozlarni aytganini qilib, shularning yo'nalishidan kelib chiqib, ana Turkiya, bu yoq Eron, Ozarbayjon, Hindiston emas. O'sha o'zimizni O'zbek san'ati, o'zbekcha ohanglardan tashkil topgan o'sha nimadan foydalansa, ya'ni o'sha ustozlardan kelayotgan shajarani nima dedi, chiroyli qilib bir davomchisi bo'lishga harakat qilinsa, shunda xudo xolasa men o'ylaymanki, shu o'ylagan niyatiga orzu qilgan cho'qqisiga erishadi. Endi ustozlar ham o'zidan o'zi ustoz bo'lgan emas. Ustozlar o'zidan o'zi buyuk bo'lgan emas. Avvalambor endi Xudoim taoloni shu qo'llagani, Xudoim taoloni nazari tushgani, Xudo bergan ekan bunga dedi-yu. Bu bekorga emas. Shular o'sha Xudo berganlikda bergan. Lekin bular qolganini o'zining mehnati bilan, qaraversa o'zining mehnatlari bilan yo'naltira bilish kerak. Yo'naltirib davom ettira bilish kerak. O'shani Xudo bergan narsani birga bir so'z bilan aytganda asrab tutib bilish kerak-da. Mahkam tutmasangiz bu xuddi bir qushga o'xshab qo'nib pir deb uchib ketavergan bir nimaga o'xshaydi-da. O'shani ushab, o'shani chiroyli qilib o'zini shakllantirib, yo'naltirib ham aql taraflama, ham bir kamtarlik. Bunda endi hamma narsa rol o'ynaydi-da, hamma narsaning roli bor. Faqat san'atkor, zo'r san'atkor bo'lgani bilan zo'r bo'lib ketavermaydi. Zo'r qo'shiq aytgani bilan zo'r bo'lib ketavermaydi. Bunga o'zini bir kamtarligi, o'zini bir aqli farosati, kiyinishi, turishi, odamlar bilan muomalasi, hamma narsa uyg'unlashib bir chiroyli bo'lsa, ana keyin sekin tepaga qarab haligi qilib parvoz qilaveradi. Eng baland cho'qqilarda parvoz qiladi kerak bo'lsa. Inshaalloh endi shunday san'atkorlar chiqishini harakat qilsa chiqadi albatta shunday san'atkorlar. Sizni ham davomchilaringiz albatta hozirda bayram arafasi bo'lganligi uchun biroz vaqtimiz qisqa bo'lganligi uchun konsert jarayoni kutib turibdi sizni albatta oldinda. Onalarimiz, opa singillarimizga o'z bayram tilaklaringizni aytib qo'ysangiz. Avvalambor biz jannat makon valide muhtaramalarimiz, onalarimiz
oyog'i ostida jannat bo'lgan onajonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin. O'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Qolaversa, mana shu munis, mutabar, lobar, dilbar shu ayollarimizni, opa-singillarimizni, farzandlarimizni, onalarini, hammalarini shu mana shu 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. İlahim umrları uzoq bo'lsin. Baxtimizga hamisha sog' omon bo'lsinlar. Bizani qo'shiqlarimiz hamisha ko'ngillariga sig'ib yursin. Hech qachon g'am g'ussa neligini bilmasin. Chin dildan yana bir bor tabriklayman. Bayramingizlar muborak bo'lsin aziz opa-singillar, ayollar. Albatta bugungi dasturimizning mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirov bo'ldi. Albatta bu inson juda ham samimiy inson ekanini o'zim guvohi bo'ldim. Albatta bugungi dasturimiz uchun tayyorlangan lavhamiz o'z yakuniga yetdi. Sizlar bilan esa Kamina Farruxxona Eshboyev bo'ldi. Maqsad sizniki. Maqsad qildingizmi? Muhokama qilmang. Maqsad qilishdan oldin esa yaxshilab muhokama qilib oling. Albatta kattakon rahmat. Og'abek aka sizga ham rahmat, salomat. Rahmat.